Bu Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizda Farg'onaning Yozyovon tumanida o'qituvchi va shifokorlarga prezident o'tadigan yo'llar supurtirildi. Yaqinda O'zbekistonga safar qilib qaytgan New York Times muxbiri Gugusha qani degan savoliga javob topolmadi. Adliya vazirligi Toshkent xiyobonlarida o'pishayotganlarni ta'qib qilgan My5 telekanaliga tanbih berdi. Bunaqa ishlar noto'g'ri ekanligini shunchaki ko'rsatib berish kerak. AQSh rossiyalik milliarderlarga qarshi yangi sanksiyalar joriy qilmoqchi, ro'yxatda Alisher Usmonov borligi taxmin qilinmoqda. Yozda 50 darajagacha isib ketadigan Turkmanistonda cho'milish kiyimi va shortlar taqiqlandi. Bu Ozodlik radiosi. Ozodlikda xabarlar. Assalomu alaykum. 5-aprel yangiliklari bilan Zamira Shukur. O'zbekiston Favqulodda vaziyatlar vazirligi e'lon qilgan xabarga ko'ra, 4-aprel kechqurun Rossiya Federatsiyasining Stavropol o'lkasida sodir bo'lgan avtohalokat oqibatida yana 4 nafar o'zbekistonlik nobud bo'ldi. VAZ-2101 rusumli yengil avtomashinaning Isuzu rusumli yuk mashinasi bilan to'qnashuv oqibatida o'lganlarning to'rtalasi ham Jizzax viloyatining Zomin tumanidan borgan mehnat muhojirlaridir. Hozircha jasadlarning Izabel shahar okrugi markaziy kasalxonasida ekani aytilgan rasmiy xabarda ularni O'zbekistonga olib kelish jarayoniga oid ma'lumot berilmagan. Vazirlik ta'kidicha, bu avtohalokat yuzasidan tezkor raqam ochilgan va tafsilotlarni aniqlashtirmoqchi bo'lganlar unga bog'lanishlari mumkin. 5-aprel kuni Toshkentda Shanghay hamkorlik tashkilotining mintaqaviy aksilterror tuzilmasi kengashining yig'ilishi boshlandi. Yig'inda kengash axborot markaziga ko'ra, Afg'onistondagi xalqaro terror guruhlari, xususan Islom davlati jangarilarining Shanghay hamkorlik tashkiloti hududiga solayotgan tahdidiga qarshi kurash bo'yicha birgalikdagi choralar va SHT davlatlari mutasaddi idoralarining terrorchilik, ayirmachilik va ekstremizmga qarshi kurashdagi amaliy hamkorligi muhokama qilinmoqda. Shuningdek, SHT davlatlarida faoliyati taqiqlangan Hizbut Tahrir guruhi va boshqa ekstremistik to'dalarning o'z safiga odam yollash, xususan qamoqxonalardagi bunday jarayonlarni to'xtatish yo'l-yo'riqlari ham Toshkent yig'ilishida muhokama qilinmoqda. Yig'ilishda O'zbekiston, Rossiya, Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Xitoy, Hindiston va Pokiston maxsus xizmatlari mutasaddilari ishtirok etmoqda. AQSh prezidentlik sayloviga ta'sir qilganlikda ayblanib, Facebook'dagi 270'dan oshiq sahifasi o'chirib tashlangan Rossiyadagi internet tadqiqotlari agentligi nafaqat AQSh va Yevropa, balki postsovet hududi aholisi fikrini ham manipulyatsiya qilib kelgan. Bu haqda o'z sahifasida yozgan Facebook asoschisi Mark Zuckerberg tilga olgan davlatlar orasida O'zbekiston ham bor. Rossiyaning bu agentligini muntazam tarzda aldov yo'li bilan ish tutib kelganlikda ayblagan Zuckerberg, agentlikka qarashli Facebook sahifalari Ozarbayjon, O'zbekiston va Ukrainadagi rusiy zabon aholi fikrini manipulyatsiya qilib kelganini bildirdi. Zuckerbergning ta'kidlashicha, o'chirib tashlangan sahifalarning ayrimlari Rossiya axborot guruhlariga qarashli deb taqdim etilganiga qaramay, aslida Amerika sanksiyalariga uchragan internet tadqiqotlari agentligi tomonidan nazorat qilib kelinmoqda. O'zbekiston gimnastika federatsiyasi prezidentligiga badiiy gimnastika bo'yicha terma jamoaning sobiq bosh murabbiysi Zarina Abdullayeva tayinlandi deb xabar berdi O'zbekiston Olimpiya qo'mitasi. Bungacha bu lavozimni marhum Islom Karimovning qizi Lola Karimova Tillayeva egallab kelayotgan edi. U 5-mart kuni o'zining Instagram'dagi sahifasida gimnastika federatsiyasi prezidentligi lavozimini topshirishga majbur bo'layotganini bildirgan, ammo sabablarni ochiqlamagan edi. Lola Karimova Tillayeva shu yilning 2-fevral kuni Facebook sahifasida O'zbekistonning UNESCO'dagi elchisi lavozimidan ketganini bildirgan edi. U bu lavozimni 2008-yildan beri egallab kelayotgan edi. Qozog'iston prokuraturasi prezident Nursulton Nazarboyevning tanqidchisi va muxolifi Muxtor Ablyazovga nisbatan yangi jinoyat ishi ochdi. Prokuratura Ablyazovni 2004-yilda Turen Alam bankining bosh menejeri Yerjan Tatishevni o'ldirishni uyushtirganlikda ayblamoqda. 13-mart kuni Qozog'iston sudi Ablyazov tomonidan asos solingan Qozog'iston demokratik tanlovi partiyasini davlat tuzumini kuch bilan o'zgartirishni targ'ib qiluvchi ekstremistik tashkilot sifatida tan olgan va faoliyatini taqiqlagan edi. 2009-yildan beri xorij davlatlaridan birida qochqinlikda yashayotgan Muxtor Ablyazov o'ziga qo'yilayotgan ayblarni siyosiy motivlarga ko'ra o'ylab topilgan uydirma deb baholamoqda. Xabarlar bilan tanishdingiz, boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida. Ozod video.
Bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. O'zbekiston siyosat. 3-aprel kuni O'zbekiston Adliya vazirligining Inson huquqlarini himoya qilish boshqarmasi Mening yurtim telekanaliga rasmiy ogohlantiruv xati yubordi. Tafsilotlar bilan Sadriddin Ashur. Nusxasi Ozodlikka ijtimoiy tarmoq orqali yetib kelgan Mening yurtim telekanaliga yozilgan rasmiy xatga uning boshqarma boshlig'i vazifasini vaqtincha bajaruvchi Yakubjanova imzo chekkan. Xatdagi e'tirozlarga MY5 telekanalida 1-aprel kuni efirga uzatilgan yashirin kamera ko'rsatuvida O'zbekiston qonunchiligida kafolatlangan shaxsiy hayot daxlsizligi normalarining buzilgani sabab bo'lgan va vazirlik telekanal ma'muriyatini O'zbekiston qonunchiligidagi ayrim mavjud talablardan ogohlantirishni lozim topgan. Birinchidan, Inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasining 12-moddasida hech kimning shaxsiy hayotiga o'z boshimchalik bilan aralashish mumkin emasligi belgilangan. Mazkur norma O'zbekiston Respublikasi milliy qonunchiligiga to'liq implementatsiya qilingan. Jumladan, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 25-moddasida har kimning erkinlik va shaxsiy daxlsizligi, 27-moddasida shaxsiy hayotiga aralashishdan himoyalanish huquqi kafolatlangan deyiladi Ozodlikka yetib kelgan maktub nusxasida. Matn davomida Adliya vazirligi telekanal ma'muriyatiga axborot erkinligi prinsiplari va kafolatlari to'g'risidagi qonunning 13-moddasiga muvofiq jismoniy shaxslarning roziligisiz ular shaxsiy hayotiga taalluqli axborotdan foydalanishga yo'l qo'yilmasligini eslatadi. Shuningdek, jurnalistik faoliyatni himoya qilish to'g'risidagi qonunning 6-moddasiga ko'ra, o'z kasbiga oid faoliyatni amalga oshirish chog'ida jurnalist shaxsning huquq va erkinliklarini hurmat qilishi shart deyiladi maktub davomida. Ikkinchidan, nodavlat radio telekanallar xartiyasida jurnalistlarning kasbiy burchini bajarishda insonlarning axloqiy, jismoniy va ruhiy sog'lig'iga zarar yetkazishi mumkin bo'lgan teleradio ko'rsatuvlarni ommaga uzatishda ruxsat etilgan chegarani va kasbiy etikani e'tiborga olish qayd etilgan. Deyilgan rasmiy xat. Toshkent shahri va viloyatida raqamli formatda efirga uzatilgan MY5 telekanalining 1-aprel kungi yashirin kamera ko'rsatuvi haqida Ozodlik 2-aprel kuni material hozirlagan va unga gapirgan advokat va blogerlar ko'rsatuvida O'zbekiston Konstitutsiyasi va qonunchiligida kafolatlangan shaxsiy hayot daxlsizligiga daxl qilinganini tanqid etgan edi. Ozodlik bilan suhbatda ko'rsatuv boshlovchisi Badriddin Husniddinov bu ko'rsatuvda shaxsiy hayot daxlsizligini buzmagani va ko'rsatuvda tasvirga olinganlar yuzini ko'rsatmaganini aytgan edi. Tasvirga olish jarayonida to'g'ridan to'g'ri oldiga borib, noto'g'ri ish qilayotganligini, bunaqa jamoat joyida axloqni buzayotganligini tushuntirdik xolos. Shu borib o'zlariga tushuntirib, tasvirga olinganligini o'ziga ko'rsatib, mashinaqa axloq buzib o'tirganligingiz uchun sizni tasvirga oldik, sizga tartibga chaqiryapmiz, xolos deb tushuntirdik. Maqsadimiz shu, oddiygina qilib aytganda, hozirgi paytdagi yoshlarimizni tartibga chaqirish va bunaqa ishlar noto'g'ri ekanligini shunchaki ko'rsatib berish xolos. Degan edi Badriddin Husniddinov. Ozodlik radiosi. O'zbekiston va dunyo. New York Times. O'zbekistonning g'oyib bo'lgan birinchi qizi Gugusha qayerda? Tafsilotlar bilan Aziz Nur. Yaqinda O'zbekistonga safar qilib qaytgan The New York Times Rod Nordland bu savolni 4-aprel kuni chop etilgan maqolasi sarlavhasiga chiqardi. Marhum Islom Karimovning Samarqanddagi maqbarasi o'zbekistonliklar uchun yangi ziyoratgohga aylanganini o'zi borib ko'rgan amerikalik jurnalist postsovet hududining eng mustabid hukmdori deb e'tirof etilgan O'zbekiston birinchi prezidentining to'ng'ich qizi taqdiri bugun mamlakatda tilga olinmaydigan mavzuga aylanganini hikoya qiladi. Jurnalist tongi soat 7 dan kechki 7 ga qadar ziyoratchilar oyog'i uzilmayotgan Karimov qabriga hozirgacha qadam bosmagan shaxs. Karimov davn marosimida ham ko'rilmagan oila a'zosi uning bir paytlardagi qudratli, hatto otasiga voris ko'rilgan qizi Gulnora Karimova ekanini ta'kidlaydi. Gugusha qayerda degan savolni Samarqand va Toshkentda ko'pchilikka berganiga qaramay, The New York Times muxbiri unga na bosh prokuratura va na oddiy o'zbekistonliklardan javob ola olmaganini aytadi. Bu savolga AQSh muxbirining yozishicha na Gulnora Karimovaning AQShda yashovchi sobiq eri Mansur Maqsudiyda va na uning Britaniyadan siyosiy boshpana so'ragan o'g'li Kenja Islom Karimovda javob bor, deyiladi maqolada. O'zbekiston Bosh prokuraturasi so'nggi marta Gulnora Karimova taqdiriga oid rasmiy ma'lumotni 2017-yilning 28-iyulida o'z rasmiy saytida e'lon qilgan edi.
Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati sudining 2015-yil 21-avgustdagi hukmi bilan Gulnora Karimova ayblanayotgan jinoyatlarni sodir etishda aybdor deb topilgan va unga 5 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlangan, deyilgan bu ma'lumotda. Karimovaning boshqa jinoyatlarda ham ayblanayotgani qo'shimcha qilingan edi. Ushbu holatlar bo'yicha Gulnora Karimovaga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168, 178, 182, 189, 228 va 243 moddalari bilan ayblov e'lon qilingan va unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan, deyilgan edi Bosh prokuratura bayonotida davom etayotgan jarayon to'g'risida. Ayni paytda Karimovaning 5 yillik qamoq jazosi qayerda o'tayotgani ochiqlanmagan. 2017-yil oktyabrida Gulnora Karimova bilan yuzma-yuz gaplashishni rejalashtirgan Shvetsariya tergovchilari safari noma'lum muddatga qoldirilgan edi. Jarayonga aloqador shvetsariyalik mulozim o'shanda ozodlikka O'zbekiston Bosh prokuraturasi, Shvetsariya prokuraturasi vakillari borishni rejalagan ayni kunlarda ishning asosiy figuranti Gulnora Karimova ustidan Toshkentda ham sud majlisi belgilangani bois u bilan uchrashish imkoni yo'qligini bildirganini aytgan edi. Yangilik faktdir. Har qanday fakt savollar tug'dirishi mumkin. O'sha savollar javobini begim kunlarda ozod nazarda tinglang. Ozodlik radiosi rasmiy bayonot. Senat to'ylar haqidagi qarorini 15-iyungacha kechiktirdi. Ijtimoiy fikr markazi to'ylar bo'yicha so'rov o'tkazadi. Mikrofon oldida Zamira Shukur. Oliy Majlis Senatining 29-30 mart kunlari bo'lib o'tgan 14-yalpi majlisida to'y hashamlari, oilaviy tantanalar, maraka va marosimlar, marhumlarning xotirasiga bag'ishlangan tadbirlar o'tkazilishini tartibga solish to'g'risida hozirlangan qaror loyihasi muhokamaga qo'yildi. Regulation.gov.uz saytida 15 martdan 25 martgacha jamoatchilik muhokamasiga qo'yilgan qaror loyihasi dastlabki rejaga muvofiq 14-chi sessiyada ko'rib chiqilib, kuchga kiritilishi kutilayotgan edi. Ammo Senat matbuot kotibi Muhammadjon Isomovning 4-aprel kuni ozodlikka bildirishicha, bu masalaning ijtimoiy ahamiyati, loyiha haqida bildirilgan jiddiy e'tirozlardan kelib chiqib, qaror loyihasi muhokamasiga ajratilgan muhlatni uzaytirishga qaror qilingan. Yana yangi qaror qabul qilindi. Yana bir 2 oy bu masala xalqimiz orasida muhokama qilinadigan bo'ldi. Hamma viloyatlarimizdan, hamma mahalla, hamma tumanlardan yana shu masalani jiddiy muhokama qilib xalq o'rtasida qishloqdan boshlab tumangacha, tumandan viloyatgacha hamma shu takliflarni biz 15-iyungacha umumlashtirib, keyin muhokamaga qo'yadigan bo'ldik. Loyiha yana demak boyitiladi, konkret aniqlanadi. Dedi Oliy Majlis Senati matbuot kotibi. Senat rasmiysiga ko'ra 3-aprel kuni to'y, hashamlar va boshqa oilaviy tadbirlarni o'tkazish me'yorlarini ishlab chiqish bo'yicha ishchi guruhning 1-majlisi bo'lib o'tgan va unda san'atkorlar, soliqchilar, dindorlar vakillari ham ishtirok etgan loyiha bo'yicha o'z e'tiroz va aniqlamalarini taklif etgan. Bu fikrlar qolaversa, o'zbekistonliklar orasida so'rov o'tkazilib, to'y marakalarini qanday tartibga solishga oid yakuniy qaror hozirlanadi, deydi Senat rasmiysi. Ijtimoiy fikr so'rov markazi yetakchi tadqiqotchisi Marat Hoji Muhammedovning ozodlikka aytishicha, aprel oyining 2-yarmida O'zbekistonning butun viloyatlari va Qoraqalpog'istonda odamlarning to'y marakalarini tartibga solishga oid fikr mulohazalari o'rganiladi. Umumlashtirilgan tarzda savollar beramiz, ularni fikrini o'rganamiz. Mana shu hozirgi ishlab chiqayotgan hujjat asli urf-odatlarga qaysi tarzda javob beradi va qaysi tarzda ularni o'sha urfga o'zgarishga jalb qiladi. Biz o'rganish qayerda bu milliy odat, qayerda urf-odat va qanaqangi uni shakllik qiyofasi bo'lishi kerak. Dedi ozodlik bilan 4-aprel kungi suhbatda Marat Hoji Muhammedov. O'zbekistonda to'y hashamlarni ixchamlashtirish, ularda isrofgarchilikka yo'l qo'ymaslik, qolaversa davlat amaldorlarining to'y va boshqa tadbirlarga borishini taqiqlash taklifi prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan 27-fevral kungi hukumat majlisida o'rtaga qo'yilgan va o'shanda prezident Mirziyoyev bu masalada Senat qarori chiqishi kutilayotganini bildirgan edi. Farg'onaning Yozyovon tumanida o'qituvchi va shifokorlarga prezident o'tadigan yo'llar supurtirildi.
Prezident Mirziyoyev kelishiga uyini sariqqa bo'yashdan bosh tortgan sirdaryolik jarimaga tortildi. Prezident kelishiga uyimni sariqqa bo'yatishim, qovunni ko'kka bo'yatishim nima daxli bor? Men tushunmayapman-da shunga. AQSh rossiyalik milliarderlarga qarshi yangi sanksiyalar joriy qilmoqchi ro'yxatda Alisher Usmonov borligi taxmin qilinmoqda. Yozda 50 darajagacha isib ketadigan Turkmanistonda cho'milish kiyimi va shortlar taqiqlandi. Shuningdek, mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari ozodlik to'lqinlarida. O'zbekiston siyosat. Yozyovonlik o'qituvchi va vrachlarga prezident o'tadigan ko'chalar supurtirildi. Abdulla Iskandar lavhasi. Farg'ona viloyat Yozyovon tumanidagi kollej va maktablarning o'qituvchilari va texnik xodimlari hamda tibbiyot muassasalari xodimlari 4-aprel kuni ertalabdan tuman markaz ko'chalarini supurish, ta'mirdan chiqarilgan binolar oynasini yuvish, ko'cha chetidagi beton bordyurlarni bo'yash kabi ishlarga safarbar qilindi. Tumandagi maktablardan birida ishlaydigan o'qituvchining ozodlikka aytishicha, byudjetdan oylik oladigan barcha, shuningdek kollej o'quvchilari ham tozalash ishlariga chiqarilgan. O'qituvchi o'z xabariga suratlarni ham ilova qildi. Ozodlik bu xabar ortidan Yozyovon tuman kasalxonasi vrachi bilan gaplashdi. Uning aytishicha, 4-aprel kuni barcha hamshira, farrosh va boshqa tibbiyot xodimlari tozalik ishlariga chiqarilgan. Kasalxonada 2-3 nafar doktor navbatchi bo'lib qoldi xolos. Prezident kelarmish deya hamma yoqni tozalab qo'yinglar degan buyruq ham keldi. Kasalxona hovlisini tozalashga ham, tuman markazidagi obodonchilikka ham odam chiqardik. Hamshiralarimiz Katta Marg'ulon va Yozyovon yo'li bo'yida ishlashyapti, dedi kasalxona vrachi Ozodlik bilan suhbatda. Yozyovon tumanidagi maktablardan birida ishlaydigan o'qituvchining yozishicha, obodonchilik ishlari uchun o'qituvchilardan tekin ishlatish bilan birga ularga bo'lpon ham solingan. Kraskaga, ko'chat va gulga deb pul yig'ib olishdi. Hozirgina bir rayon xodimi 55 million so'mga gul olib keldik, dedi. Nafaqat o'qituvchi va doktor, barcha tashkilotlarni ko'chaga chiqarishdi. Raygazni ham, soliqchilarni ham, barcha idoralarni ko'chaga haydashdi, deb yozdi Ozodlikka xabar yo'llagan o'qituvchi. Ozodlik mobil muxbirlardan biri 4-aprel kuni yo'llagan suratda Yozyovondagi ko'chalar shoshilinch asfalt qilinayotgan aks etgan. 4-aprel kuni soat 19:00 prezident o'tadi deb shoshilishyapti. Kun botsa ham o'qituvchilarni uyga qo'yib yubormayapmiz, dedi mobil muxbirimiz. Yozyovon tuman xalq ta'lim bo'limi rasmiylari Ozodlik muxbirining nega o'qituvchilar ko'cha supurishga chiqarildi degan savolini javobsiz qoldirdi. O'zini Yozyovon tuman hokimining yoshlar siyosati, ijtimoiy rivojlantirish va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'limi xodimi deb tanishtirgan mulozim, hech kim majburlanmadi, tumandagilar bahorgi hasharga o'z ixtiyorlari bilan chiqishdi, deya gapni qisqa qildi. Farg'ona viloyat hokimligining o'zini Ilhom Nosirov deb tanishtirgan mulozimi o'qituvchi va tibbiyot xodimlarining ko'cha supurishga chiqarilishini qonunga zid deb atadi va chora ko'ramiz, deya va'da berdi. So'nggi yillarda O'zbekistonda maktab, bog'cha, kollej, institut, universitet, shifoxona, zavod, fabrika va boshqa davlat idoralari ishchi xizmatchilarini yilning 4 faslida turli ishlarga majburiy tarzda jalb qilish holatlari ko'payotgani kuzatilmoqda. Joriy yilning 14-mart kuni Kattaqo'rg'ondagi 42 maktab o'qituvchilari hokimlik buyrug'i bilan Prezident Shavkat Mirziyoyev o'tish kutilgan magistral yo'lini oqlab tozalashga olib chiqilgan mahal 23 yashar Diana Yenikeyevani KAMAZ mashinasi urib ketgan va ayol o'sha kuniyoq jon bergan edi. Ozodlik radiosi. Inson huquqlari. Ezgulik inson huquqlari jamiyati faoli sirdaryolik Isroil Rizayev prezident Shavkat Mirziyoyevning kelishiga katta yo'l chetidagi uyini sariq rangga bo'yamagani uchun tuman majburiy ijro byurosi tomonidan qariyb 3 million so'mga jarimaga tortildi. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Sirdaryo viloyatiga safari 4-aprelda kutilgan edi. Ammo viloyat hokimligidan Ozodlik radiosiga bildirilishicha, prezident safari noma'lum muddatga qoldirilgan. Prezidentning viloyatga borishi oldidan butun respublikada bo'lgani kabi Sirdaryoda ham obodonchilik ishlari avj olgan, prezident o'tishi ehtimoli bo'lgan katta yo'l bo'yidagi uylar devori va tomining ko'cha tomonini bir xil rangga bo'yatish ishlari olib borilgan. Sirdaryo viloyat Mirzobod tumanida yashaydigan Ezgulik jamiyati faoli Isroil Rizayevning Ozodlikka aytishicha, uning uyi ham katta yo'lning bo'yida joylashgani sabab sariq rangga bo'yash buyurilgan, ammo u bunga qarshi chiqqan. To'q sariq bor-ku, endi o'sha to'q sariqda butun uyimni atrofini bo'yatmoqchi bo'lyapti. Deb to'g'ri tushuntirsam, yo'q, iloji yo'q. Majbursan shuni bo'yaysan, bo'lmasa yo'q, deyapti-da. Eng meni qiziqtirgan savol bu yerda o'yin ketyapti-da. Shunday desam, aka, shuning bu siyosat deyapti, ko'ryapsizmi? Prezident ketgandan keyin
o'z holiga qaytadi, nima 4-5 kun o'tishiga ana u bir joyingiz kamayib qolmaydimi deyapti. Deydi huquq faoli. Isroil Rizayevning aytishicha, qarshiligini davom ettiravergach, militsiya boshlig'i majburiy ijro byurosidan vakil chaqirtirib, uni jazolashni buyurgan. Shunga men qarshilik qilsam, keyin haligi ichki ishlar bo'limi o'sha rasmni jo'natganman, aytyapti majburiy ijroga davo tekshirasan deyapti-da, paqqilib tashladi. Kvitansiyani taqdim qilsam, paqillatib 3 million so'm qo'yib tashlayapti qarz olishda. Axir sizga haqiqat, prezident kelishiga uyimni sariqqa bo'yatishim, tomimni ko'kka bo'yatishim nima daxli bor, men tushunmayapman-da shunga. Deydi Isroil Rizayev. Xufolning aytishicha, uning uyining darvozasi ham qo'porib tashlangan. Mirzobod tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Elyor Abdullayev ozodlik savollariga javob berarkan, shu mojaroda ishtirok etganini tan oldi, lekin uning topshirig'i bilan Isroil Rizayev jarima qilinganini inkor qildi. Menga qarangda, endi mayli noto'g'ri tushuntirgan bo'lishi mumkin, jarima nima uchun qilinadi unga? Jarimasi u elektr energiyani iste'mol qilgan elektr energiyaga to'lamagan. O'shandan mi uzib ketgan taqdirda ham shuniki yana Amerika kodeksida nimalari bor? Masala shuki, bitta bem masala uni boshqa tur jarima qilmaganman, uni nib jarima qiladi. Uni boshqa masalasi yo'q. Ishlatilgan elektr energiyaga haq to'lash kerak-ku. Masalan, o'zim ham to'layman. Nalogga boshqa. Ammo masalan, uni jarima qilgan yo'q. Dedi Mirzobod tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i Elyor Abdullayev. Ozodlikning uylarini bo'yatish jarayonida chiqqan mojaro sabab siz majburiy ijro byurosini chaqirtirgan ekansiz degan savolni eshitgandan so'ng Elyor Abdullayev aloqani uzib qo'ydi. O'zbekiston madaniyat. Islohotlari uchun qatl qilingan taraqqiyparvar bosh vazir Islom Xo'ja haqida film olinmoqda. Abdulla Iskandar lavhasi davlat granti asosida Ezgu film studiyasida yaratilayotgan bosh vazir Islom Xo'ja nomli film Xiva, Toshkent, Moskva va Sankt-Peterburgda suratga olinadi. Filmda Ulug'bek Qodirov, Alisher Uzoqov, Matyoqub Matchonov va Oskar Jalilov kabi taniqli aktyorlar rol o'ynamoqda. Filmni 35 yashar o'zbek kinochisi Jahongir Ahmedov suratga olmoqda. Film asosan Islom Xo'ja haqida, uni bosh vazirlik faoliyati doirasida bo'ladi. Rus olimlari, rus tarixchilari ham velik reformator deb berilgan, buyuk islohotchi deb ular tomonidan ta'riflangan. Islom Xo'janing shu fojiali hayoti fojiali yakun topishi gavdalantiriladi. Ssenariy muallifi dramaturg Jurabek Ro'zmetov Xiva xonligini isloq qilishga uringan Islom Xo'ja taqdiri kinoning asosiy mavzusi ekanini aytadi. Eng katta qilgan ishi u kishini shu bosh vazir sifatida qilgan reformalari va o'sha reformalarga qonni ham yonida qo'yib, qonni qo'llab-quvvatlovi ostida 10 ta banddan iborat taraqqiyotli islohotlar dasturi ishlab chiqqanligi va shu islohotlardan saroyga yaqin bo'lgan amaldorlarni intrigalari va oxir oqibat dastlab 1913-yilda Islom Xo'jani qatli bilan bog'liq bo'lgan syujet qamrab olingan. Bosh vazir Islom Xo'ja davlat xazinasi hisobidan yer tuzish, yo'l qurilish, pochta aloqasi, tibbiyot va agronomiya xizmatini tashkil qildi. Vatandoshlarni yer solig'idan ozod qildi. Mahbuslarni o'rta asr uslubida jazolashni bekor qildi hamda Xiva xonligida jadid maktablarni tashkil qildi. Xiva bosh vaziri haqidagi film oradan bir asr o'tib Shavkat Mirziyoyev o'xshash islohotlarni O'zbekistonda o'tkazayotgan bir pallada olinmoqda. Islom Xo'ja islohotiga Xiva xonligida mulozim Matvafo Baqqolov boshchiligidagi qadimchi konservatorlar qarshi chiqqan. Ushbu antireformator rolini taniqli aktyor Matyoqub Matchonov ijro etgan. Aktyor Islom Xo'ja reformalarini prezident Mirziyoyev amallariga o'xshatdi. Bu odam qilgan reformasi hozirgi bizni qilgan prezidentimizni qilayotgan reformalariga qaysi ma'noda bir o'xshashligi bor. Chunki u paytda Islom Xo'ja xalq uchun mana shu reformalar jalb qilgan bo'lsa, reformaga qaratgan bo'lsa, birinchi navbatda xalq oliy maqsad qo'yib. Hozir mana prezident qilayotgan ishlari ham qaysi ma'noda ana shu Islom Xo'janing ishini davom ettirayotgandi. Shuning uchun men nazarimda bu film shuning uchun dolzarb bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bosh vazir Islom Xo'ja filmi joriy yilning 1-sentabrida mamlakat ekranlariga chiqariladi. Ozodlik radiosi. Bizning intervyu. Markaziy Osiyo kino san'atida ilk bor Xivada liberal reformalar o'tkazgan ortidan qatl qilingan bosh vazir Islom Xo'ja haqida katta byudjetli film suratga olinmoqda. Abdulla Iskandar lavhasi. Filmni 35 yashar o'zbek kinochisi Jahongir Ahmedov olmoqda. Film ssenariysi muallifi dramaturg Jo'rabek Ro'zmetov fikrlariga e'tibor beramiz. Bizning filmimiz bevosita Islom Xo'ja haqida. 19. asr oxiri, 20. asr boshlarida Xiva xonligida buyuk reformator deb nomlangan bosh vazir Ismandiyor xonni qayatasi.
qaynatasi, ham qaynatasi, ham o'zi tog'avachchasi, ular yaqin qarindosh ham bo'lgan va eng katta qilgan ishi u kishini shu bosh vazir sifatida qilgan reformalari va o'sha reformalarga qonunni ham yonida qo'yib, qonunni qo'llab-quvvatlovi ostida 10 banddan iborat taraqqiyotli islohotlar dasturi ishlab chiqqanligi va shu islohotlardan saroyga yaqin bo'lgan amaldorlarni intrigalari va oxir oqibat dastlab 1913 yilda Islomxo'janing qatli bilan bog'liq bo'lgan syujet qamrab olingan. Ya'ni Islomxo'ja Nurullaboy saroydan chiqib uyiga borayotganda mahramlarsiz qatl qilinadi, suiqasd uyushtiriladi. Nima uchun bu suiqasd bo'ldi? Qaysi kuchlar tarafidan? Kimlar tarafdan bo'ldi? Kimlarni qo'li bor edi? Faqatgina elimizda o'sha paytda davrida ham xalq orasida keyinchalik ham hozirgacha Sivani xalq aytib yuradi, xon qaynatasini o'ldirtirdi degan gap o'zi aynan shundaymidi yoki boshqa nimalar ham bormidi, boshqa dalillar ham, boshqa asoslar ham bormidi degan bir savollar filmda o'rtaga tashlanadi. Shunga izlanadi undan keyin. Buni nima deb ko'rsatyapsizlar? Reformator sifatidami yoki bir murakkab ziddiyat? Reformator sifatida, juda katta reformator sifatida, juda katta millatparvar sifatida, xalqparvar sifatida shu islohotlar orqali o'zini yurtini bir ozod qilib olib chiqib ketish harakatida bo'lgan odam sifatida tasvir qilyapmiz. Amir Olimxon haqida, boshqa xonlar haqida sovet paytida kino olinar ekan, albatta mutlaq negativ olinganda. Va O'zbekiston mustaqil bo'lgandan keyin ular mutlaq pozitiv edi degan bu qutbga o'tib olishdi-da. Shu ma'noda Islomxo'ja bosh vazir bo'lgani bilan o'sha Chor Rossiyasini nimasi edi, vassali edi-da, baribir ham o'sha imperialistik siyosatni amalga oshirgan. Shu ma'noda bir balansli bir bor muvozanat bormi? Bor, bor, bor. Bu bo'yicha ham qaralgani bor. Imperator Nikolay bilan bevosita munosabati ham ochilgan, qaysi nuqtalarda ularning kelishuvi ham ochilgan va oxirida o'sha fojiyasiga nima sabablar bo'lganligi ham ochilgan. Arxiv hujjatlari juda doskonalni o'rganilgan, shu paytgacha aytilmagan maqolalarda, ilmiy monografiyalarda tilga olinmagan, ba'zi paytda chalkashlik bo'lgan, bahsli bo'lib kelayotgan faktlar ham o'zini oydinligini topishga harakat qilganmiz. Endi buni ham konkret degan nimasi yo'q, chunki badiiy degan joyi bor talqinda. Haligi nima bor, ijodiy fantaziyaga yo'l qo'yiladi ba'zi payt. Lekin tarixiy faktni inkor qilmagan holda. Sof biografik, o'sha aytamizku, badiiy publitsistikda biografiyasi bilan bog'liq shu nimasi shaxsni qilgan ishlari-yu fojiaviy taqdiri bilan bog'liq bo'lgan nimada yondashilgan. Film qaysi yillardan qaysi yillargacha davrni qamrab oladi? Film 1910 yilda Feruzxonni olamdan o'tishi bilan bo'ladigan voqeadan, aynan syujetni asosiy qismi. Endi oralarida bor, undan ham oldinroqqa qaytib borishlar bor va 18-yilgacha bo'lgan davrni oladi. Aynan 13-gacha bo'lgan asosiy qismi oladi. 18-da shu Afandiyorxonning taqdiri nima bo'ldi, Baqqoloflar taqdiri nima bo'ldi, Maqmurod o'g'illarining taqdiri nima bo'ldi degan joyda o'sha 18-gacha olib kelinadi. Bizda asosiy syujet 13-yilda o'ldirilganligi va uni bosti-bosti qilinishi bilan harakati bilan o'zi asosiy syujet o'tiladi. Undan keyin unga qasd qilgan odamlarni taqdiri degan paytda qisman-qisman aytib o'tilib ketiladi xolos. U yerdagi yosh xivaliklar, ularning harakati, Junaydxon, ishchi, uni o'rtasidagi konfliktni situatsiyalar, ularga to'xtalinmagan. Endi Ismoilxon o'sha Chor armiyasini general leytenanti, menimcha general leytenantmi? General mayori bo'lgan. Biz o'sha davrga aloqador bo'lgan ikkita topkani ko'rdik, ikkita ishni ko'rdik. Keyin anu revolyutsiya, fevral revolyutsiyasi bo'lganda Ismoilxon nimada bo'lgan? Qrimda? Saroy. Shunaqa. Bu narsalar aks etmadi, ya'ni bu detallar yo'q. Yo'q, yo'q. Biz unaqangi nimasida emas. Biz islohotchi Islomxo'jani o'limiga o'zi aslida kim sababchi edi degan bir asrdan beri bo'layotgan savolga javob qidirib ko'rdik filmda. Kim sababchi ekan? Buni 3 sababi bor ekan. Aytdim-ku, endi filmni hammasini aytib berib qo'yaman unaqada. Unda qiziq qolmaydi. Aytib bering 3 sababini, balki kino balki ko'rishadi. Yo'q, uni aytmayman. Jo'rabek Ro'zmetov bilan Abdulla Iskandar suhbatlashdi. Ozodlik to'lqinlarida siz O'zbekiston, Markaziy Osiyo va dunyoda bo'layotgan voqealar rivojini biz bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.